Hal qilib bering unga. Bekor eshitilaringdan shuni. Nimani? Toqish yomon azob rasoga. Bir paytini bir. To'qsanmi? Ha. Osh hattan. To'q tezda. Bu barmoq ayishmadi bu. Bu yaxshi. Tumshuqqa turing, Aziz aka. Tumshuqqa turing. Bas. Nega bunaqa alg'azlar ekan? Biringga maqtab bo'lib, lekin ketibdi bu. Ya indamanglar, o'zi hozir chiqaradi kallani. Aziz aka. Akam tutib keladi. Yo'qda kallasi bor. To'xta, hozir, to'xta, to'xta, to'xta. Bosh qolgan. Cho'k, cho'k. Cho'k, cho'k. Cho'k. Tushundimi? Cho'k. Zo'r odam. Hasan qo'y. Qo'y, qo'y. Senga qancha keldi? Yo'q. 900. 895 lira. Bu hayoli mana oz kechayib ketdi-da. Ya. Bo'lishi mumkin Ana emas. oyoqchasi qiyshayib ketganda. Ya uni ishni bu bunday turadi, zakonni. Bu qarang qani. Yo'q, kech chiqib ko'ringlar yonidan shu bo'lsa. Kirib yotib bular. Amerikaga. Edda. Qani, to'xta. Men bilaman. Bu kubarkasiga o'tma. Ay, yondan Yo'qda bu tarozi Qancha? Endi o'yna. 929 kilo. Siz necha kilo? 77 kilo. Hozir ichida bo'ldi. 969. Qachon qo'shib qo'yamiz? Mana men 90 kiloman. To'g'rida. To'g'ri. Endi qanchada? To'g'ri. Bu yondan osilyapti-da faqat. 980. Necha kilosan? 980 5 kilo ekan. Siz necha kilo? 90 kilo, 89 kilo. 89 hozir bu o'zini Yo'sh. Bu bir tarafdan osilyapti-da. Ha, o'zi to'xta. 95. 95 desa 85 bo'ladi. Bir tarafdan osilyapti. Ha, 900 ekanda shu. Tarozi uni. Arava tushiringlar qani? Ha, bo'lib tushiring, davay. Hasan, shoshmay, 97 demangga. Qaysini? Halqani bera qol. Halqani. Shu mol tasdig'i. Yo'q, endi tasdig'i. Oshqozon, oshqozon. To'rt, to'rt. Hop, hop, o't. Necha kilo? Ya Hasan bo'ldi. 73 74 kilo-da. Ular o'zi dumini qayradi, ayday. Oyoqlarni to'g'rilab qo'ying. Keldi.